기름이 바다에 떨어졌다면 dengizga neft to'kilsa tarqalmasligi uchun to'siq qo'yiladi. Biz tez ishlashga harakat qilamiz. Vaqtida aniqlangan bemor 9 odamni asrab qoladi. Oxirgi haftalarda Janubiy Koreyada koronavirus yuqishi ko'paydi. Hukumat qattiq ijtimoiy masofa qoidalarini joriy etdi. Tekshiruvchilar virus izini quvishga tushdilar. Ilchong'e susagan gatin kenyomijo. Ishimiz isqvorlikka o'xshaydi. Hozir vaqt ertalabki soat 1. Men ishga soat 7 da kelganman. Ovqat tanaffusidan tashqari bosh ko'tarmay ishlayapmiz. Bu soatdan bo pan mogni shigan jeviyagoron kesok ilir hessanikani. Maskini chaqyoqib naqashoqyo. Yuz niqobingiz bor edimi? Ha, to'g'ri. Siz yuk tashuvchi bilan kontaktda bo'lgansiz. Zudlik bilan uyingizga boring. GPS-ga viduva kengligi telefonning sun'iy yo'ldosh yo'lboshlovchisi qo'shilsa, odamning oldin yurgan joylari xaritasi ko'rinadi. Ammo biz odamlarning hamma gapiga ishonmaymiz. Kuzatuv kameralari va bank kartasi tarixini ko'rib chiqamiz. Yangi yuqish holatlari nasroniy anandorlarning namoyishiga bog'lanadi. Uyda qoling deyilganiga qaramasdan minglab odam to'plangan. Test natijasi musbat ekaniga ishonmayman. Men namoyishga umuman yaqinlashmaganman. Jongboyesa so'kining go aniña. Ayrimlar bizni yolg'onchi, test natijasi haqida yolg'on gapiryapti deb o'ylaydi. Urinara kongsanashiki bu Koreyani kommunist qilish, nasroniylarni yo'q qilish harakati deb aytishadi. Ay, kroch asmida. Bu noto'g'ri va siz yolg'on tarqatayotgan bo'lishingiz mumkin. Siz telefon qo'ng'iroqlarimizga javob berishingiz kerak. Test natijalari musbat. Siz hazlashayapsizmi? O, buni o'zining kengotu itcho. Tangani ismida. Ayrim odamlar yig'lay boshlaydi. Biz ularni yupatishga harakat qilamiz. Agar holatlar yana ko'paysa, hukumat yanada qattiq ijtimoiy masofa qoidalarini kiritishini aytmoqda. Ahvol yanada og'irlashib, isqvorlar keraksiz bo'lib qolishidan xavotirdaman. Shuncha harakatimizga qaramasdan tarqash oldini ololmayapmiz. Men shundan qo'rqaman.